Zulayxoni profillariga kirsanglar, bizani videomizni ham ko'rasizlar. Qaynanam bilan qo'ygan edik, chunki qaynanam ham shu mahsulotlardan ichib, zo'r ozib oldim deb aytgan edilar. И bu yoqda IQ booster bor. Buchi shunaqa zo'r narsa, ani miyanglarni ishlatib tashlaydigan narsa. Kechki payt iftordan keyin man sizlarga tavsiya qilaman. Buni ham bitta chashkaga solib ichib olasizlar, уже miyani shunaqa ishlatadi. Kimdir kechki payt dars qilmoqchi bo'lsa, farzandinglar dars qilishi kerak bo'lsa yoki o'zinglarni qanaqadir dissertatsiyalar bormi, diplom ishinglar bormi, mana shunaqa ishlaydigan yoki bitta kitobni ochib o'qimoqchisiz, albatta mana shundan ichib oling. Haqiqatdan zehningizni boshqacha rivojlantiradigan narsa. И undan tashqari energiya beruvchi mana bunaqa kokteyllardan ham bor. Xullas kalom, Zulayho Usanova bilan o'zlari bilan maslahatlashsanglar, sizlarni контроль qilib, qaysi mahsulot sizlarga kerak bo'lsa, o'shani tavsiya qilib, narxlarini ham чётко qilib beradilar. Bemalol murojaat qilsanglar bo'ladi Zulayhoga.